Darvozaxonalar tepasiga qilsa bo'ladi. Vannasi ham bor. To'rtburchagi ham bor mana. 35 santimetr nimasi qalinligi. Juda chiroyli chiqadi. Keyin mana yana panjaralarimiz bor. Vannasi ham bor. Ikkisidan ham bor. Bu ustunlar. Bunaqa panjaralarimiz ham bor. Alohida alohida. Mana uni, mana uni, uni gradusi mana shu. Shu gradusli. Mana shu gradusi. Mana shu gradusli. 89. Usti yopiq bo'ladi. Ha, usti yopiq bo'ladi, gradusi. Uni ham usti yopig'i bor mana. Buni ham usti yopiq. Ha, shunda necha xil bo'lyapti? Ikkovsi bitta bir xil bo'lsa, ikki xil, uch xil bo'lyapti. Ona bilan 1 metr bilan 4 xil bo'lyapti. To'rt xil. Keyin mana razmerimizda 89, 90lik, 95liklar. Ha, 5 xil Bor, mana bo'lyapti unda. ekanda. Ha, Mana uni o'zida 3 xil расцветка da bor. Razmerlar. Razmerlar.